Ancha ulg'aydi mana shu yigit himoyada juda muhim futbolchiga aylandi. Mezbonlar 4-1 2-3 taktik sxemada o'ynaydi va bu Bunyodkorga qarshi uchrashuvda ular Jiyanovga to'p yetkazib berildi. Ruslanbek oldingi o'tmoqchi edi va bu vaziyatda Shohrux Gadovga nisbatan qoida buzildi. Siz Ruben Sanchez esa hozir Gadoyevda yaxshi imkoniyat, zarba yo'llandi darvozaboniga. Riyev oldiroqqa, Jorakoziyev zarbaga moslashuv o'xshamadi, pas ichkariga ketdi. Va hozir Denis Vogohlantirdi. To'xtatib qolmadi, ha, qo'liga tekkan ekan to'p. Tavakkal oldingi uzatma bo'ldi. Abdulla Abdullayev xatoga yo'l qo'ydi, Otabek Jorakoziyev pas berdi sherigiga. Xavfli hujum zarba Anzur Ismoilov bartaraf etdi. Gadoyev cross. Boaki ichkariga. Ruhadzi intilmadi ham to'p tashqariga chiqib ketdi. Boaki. Oh. Burivga nisbatan qoida buzilishi va ikkinchi kartochka. Martin Boaki ogohlantirish. Mana ko'ramiz. Ruslanbek Jiyanov Olimpikning yulduz futbolchilaridan biri. To'p qaytdi. Shamsiyev zarba. Xavfli lekin biroz noni. Alisher Odilov zo'r oshirdi lekin to'pni hozir Jiyanovga Ruslan oldinga tashlandi. Zo'r. Bir aylanib oldi ikki himoyachi o'rtasida Jorakoziyevga, Jorakoziyev ichkariga pas berdi. Top unga keldi, qayta ishladi, cross amalga oshirdi. Boaki bilan yelkama-yelka kurashda Olimpik a'zosi yutib chiqyapti. Toirov hozir esa jarohat bo'lmasa albatta maydonga tushib turishi kerak. Riyosovsiz o'ynayapti hozircha bu jamoa. Va gol bo'lishi mumkin edi. Ruhadzi Mirsaidov. Okemke himoyada. Havoda kurash. Darvozabonga nisbatan qoida buzdi. Bitta uchta zarba bittasi aniq. Ha, OKMKda. Olimpikda bitta zarba darvozaga yo'llangan. Hozir esa Mirsaidov bu statistikani o'zgartirishi mumkin edi. Denis qalaqt qildi. Shuning uchun voqealarga juda boy, to'qnashuvlarga boy maydonda kurashuvchan o'yin, lekin imkoniyatlar kam bo'ldi. Yaqqol vaziyatlar kam bo'ldi har ikkala tomonda. Umumiy kurashni, maydondagi shiddatni saqlab turdi, ushlab turdi jamoalar va bu bilan yaxshi taym o'tishiga sababchi bo'ldi futbolchilar. Qodilbek Abdumajidov bo'ldi, birinchi taym vaqt tugadi. Tanaffus boshlandi. Superliga 3-chi turi 23-chi Abdurov Xuriyev, 37-chi Alisher Odilov, 13-chi Farruxbek Muxtorov, jamoa bosh murabbiyi Timur Kapadze, zarba otaqo'zi qanotlarda endi 17-chi raqamda endi Sanjar o'zi erkin o'ynayapti. Hozir esa yuqoridan to'p yetkazildi. Martin Boaki to'pni egalladi. Zarba o'tmadi. Sanjar hujum ortidan joy egalladi. Boaki hujum markazida. Hozir zarba! Jorakoziyevda zo'r imkoniyat edi, lekin foydalana olmadi. Komilov Martin Boaki zo'r o'ynadi. Haq nazari Xurshid G'iyosov to'pni egallab oldi. Bo'shliq bor, kirib boryapti. Bo'riyev uni qarshi oldi. Xurshid orqaroqqa, Komilov ichkariga. Himoyachilar qaytardi. Endi keyingi hujum. Sanjar Rodet uzatmani amalga oshirdi. Gadova bochilib bordi, to'pni ichkariga qaytardi. Boaki o'tib ketdi. To'p Bo'riyevda. Pasni qarang, pasni. Jiyanov. Xo'p, Anzurga kartochka. Anzurning kartochkasi yo'qmidi? Maydonchasida. Atrofga to'planganlar ko'p, oq rangliklar, butun jamoa OKMKda ham himoyada ekan. Bu safar Shahrux Andijonda ochilish o'yini Bunyodkor bilan yoki Jizzaxdagi Sodiyona Neftchi. Menimcha bu o'yinlardan ham nisbati hozir yaxshi vaziyat zarba. O'x, yosib tushdimi? Tushdi maydonga. Xato Muxtorovda. Abdullayev to'pni egalladi, yosib yetkazib berdi. Xurshid zo'r pas berdi, ichkariga kirib bordi Akrom Komilov. Pas berdi, zarba, gol! Hisob ochildi. Haq nazari Komilovning uzatmasini golga aylantiryapti. OKMK oldinga chiqib oldi. Erollik, Tsiyavash haq nazari gol uryapti. Mana qarang, Komilovga to'pni uzatib beryapti G'iyosov. Komilov esa
Haq nazariyiga juda chiroyli tarzda to'pni qaytardi. Bu yerda gol urish qolgandi. Zarba berish kerak edi. Buaki kuzatib qo'ydi. Buaki to'pni darvozaga kuzatib qo'ydi. Haq nazari esa to'p deyarli bir kishilik joyli devor, to'p yuqoridan yetkazib berildi Ibrohim tomonidan. Qaytarilyapti Yos tomonidan va unga nisbatan qo'ydi hujumchi. Yosif ichkariga Gadoyev ulgurmadi. Qoida ham joyiga jamlash qiyin. Pasaxchilar bor bu yerda. Norchayev bor alanidan keladi endi terma jamoaga. Zarba! Xavfli nona. Yana chaldi. To'p yuqoridan yetkazib berildi. Anzur qaytardi. Zarba! Darvozaga borayotgan to'pni Sardor Rahmonov qaytarib yubordi va hozir Rahimov kvalifikatsiya sabab kartochkalar ko'payib ketdi. Endi ko'pchiligida juda ko'p kartochkalar olib yubordi dastlab turlarda. Olimpik a'zolari pressing qo'llashga intilayotgan OKMK futbolchilar qo'yib yubormaslikka intilyapti, lekin mana bu vaziyatda futbolchi qochib ketishi mumkin. Anzur esa yopdi. Sekin-sekin kirib kelyapti bu tarafga, bo'sh nuqtaga Ibrohimov, qayerga? O'rtaga. Oho! Jo'raqo'ziya. Tavakkal oldinga uzatma, havoda kurash va qoida buzildi. Mana Olimpikda so'nggi lahzalarda gol kiritish uchun yaxshi imkoniyat yuzaga kelyapti. Nasaf oxirida gol urdi. Qo'shib berilgan soniyadan keyingi soniyada gol urdi. Mana. Zarba! Rikoshetlar va 2-chi daqiqa ham tugab ketganda hakam to'g'ri qarorga keldi do'stlar. Ajoyib o'yin. Drama. Bu tarif har qalay zarar qilmaydi. O'yinga yaxshi bo'ldi oxirgi daqiqalar. Ayniqsa o'yinning 57-chi daqiqasida.